Onajonim. Nima qilyapsiz? Ha, bolam, anaqa mana bu jigardorimni tayyorlayapmanda. Mana buni qo'ymabsanda hali. Qanaqa go'zal? Ha, hozir qo'yaman. Suvim qaynadi. Jigarimga, jigari полный tozalaydi, yog'ini eritadi, o't pufaylarni tozalaydi. Uch qoshiq suli, yettita шиповник, yettita гвоздика solib, mana ustidan qaynagan suvni quyaman deb, bu judayam foydali narsa jigarga. Yog'ini ham eritadi, даже sirrozni ham tuzatadi. Unga solib 20 minut qaynataman. Keyin shuni ertaga kuni bo'yi ichaman. Va keyingi nimani anu Temp radioga berdingmi mani yozganimni? Hozir beraman, onajonim. Bolam, salomimni yo'lladingmi? Shu bugun jo'natgan bolajonimni sog'indim. Bolam, menga qo'ysang, balki bugun o'qisa eshitaman. Xo'p? Xo'p. Go'zal.